Bugünkü haftalik suhbat programımızda Ustoz Abduqodir Jaloliddinning Jamiyat va oila madaniyati temsillik suhbatining 3-chi qismini oltimiz yoqtirib anglaysizlar. Assalamu alaykum sorun ahli. Odamlarga boshqalarga mas'ul bo'lgan, jamiyatga mas'ul bo'lgan mas'uliyatchanlik emi bilimlik bo'lishni muhim. Ammo bugun bizning maktablarimiz ko'p hollarda bolalarni bilimlik bo'lishga, qobiliyat bo'lishga, matematikada yakpalanib yuqori emelishga bakrak rag'batlantirib, bolalarning odamiyligi, uning insoniy xarakterini tarbiyalashga sarqaramoqda. O'rimchining qizlari deydi odatda bu daha şöyle ötsek cennetten balları yanıyordu, toprağın kilir deyden böyleydi. Tabi medeniyet konmadan, koltuklardan takırap tuğan bir yerlerden, tamak iyisi medeniyetini işleyeceğim, lağmenli camiyen kıyavattan, bendeki kinki çekirlerden altar yapılır kırılıp kağan, bunda çizdiken, desepselten, bunda buradakimiz şuluk karap, bol, bu alem biz yaşsak, bizim bir bəxt kılanmaydı deyip karaydıkimiz, keyin haqiqiy baxtli qilgani shu dehqonning balları emasmi deb axborot bergan xotinlar bor. U dastlab undan bo'lgan bilan u xizmat chiqib azroq pul topgandan keyin o'degan bir ko'ylaklik o'zgardigani u. Asosda o'zi tarbiyalab u bo'lib, andan bunida bir xil tadbirchan bola bo'lar ekanda bu. Turmushni har jihatini etini tep turib, bir ayolni kutishni biladigan, ayolning amriga ep bo'lgandan keyin uning mas'ul bo'lishini biladigan mundaq bir narsa. Hozir o'rimchida qarang, oila kirish degan ajrashib ketish ehtimoli har qaysi tadqiqotlarga o'xshash emas. 35%, 40% yaqinlab qoladi. To'y degani bir qatorli praktikadek biladigan avvallar. Xotin degani bir qatorli qashi ko'ynakdek biladigan avvallar. Hatto xotinni nemicha og'alar bilmay o'linib tashladigani bilim bor. Mana bu nima ekan? Bir millatning hayotiy kuchidagi zaytlashish bor. Erkeklik bo'lamasa, o'sha bo'lgan narsa. Kesalardan hamma tamoq yetimagandek, chala erkakka mu qanday bo'ladi ekan, hech kim yetilmaydigan bo'ladi ekan. Chala cho'kanga hech kim yetilmaydigan bo'ladi ekan. Shuna bizlar bir xil xarakter chekimiz ro'shan. Bizning ma'rifimiz o'g'il bo'ldek, qiz bo'ldek mesela. O'g'illarni qaysar, batur, tavakkulchilik qiladigan, yurigi bor bunda. Yurigi tom bunda qilib, qizlarni nazokatlik, axloqli, hayolik, sulkatlik go'zal qilib tarbiyalashimiz kerak. Masalan, bir bejirim o'g'illarni yaxshi bir xotinni olamiz, shuni tugshab berishgan. Bu ayol maktab darajat direktor ayol bo'lib, ayollar xos bo'lgan nazokati, ishki mijozi bir sulkat, bir xuluq bo'lsa, ma ermani konkret suv ichmay qolib derdi. Suv ichmaysan o'zimlar o'xshash bizlarni o'qib qoldimi qanday? O'zining ko'langi bilan birga yurganda kesib qolgan. Shuna bir ayolning ishidan bir ayollik nazokat urg'ib tursa, bu turmush taqim go'zallab, mush kishi xizmatdan bag'raq uyga qaytish oladigan bo'lgan bo'lsa. Bir hikoya so'raganda bir o'zbek ana o'zininki qiziq deydi. Erim safarga chiqqan vaqtda unchoqim yaxshi zot deydi. Yaxshi taomlarni ber deydi. Uni cho'qim sen rozi qil shu kuni deydi. Uning oyoqlarini maylab ber deydi. Uning kiyimini sen dezmollab, uni chiroyli qatlab separ deydi. Endi u manga vaqtda iloj emas sen endi chin aqidan bilan uni bir so'yib qo'y deydi. Shunga bir ko'zanga yosh ol, agar yoshga kerak bir holat bo'lsa. Haqiqatan sening o'g'irlayotganligingga barqmish hissiyotini yo'shilmay ish borlar deydi. Shu vaqtda bu safarninki qattiq qo'riqlarning ichida harg'in vaqtlarda, ushtugan vaqtlarda sen cho'qim asari deydi. Sening bezmasdan keyin, sen quyidagi chayingni, sening yumshoq olqinini achchig'ini safarda imkon qadar baldiqaroq qaytishni o'ylaydi deydi. Ma tarbiyani ichida, ma ana rasmiy psixolog deymiz buni. Gerçi psikologiya bo'yicha magistr olmasın, lekin magistrdek tarbiyasi ana ekan. Bunda ta'lim tarbiyani bizning maktablar beryapti ba'zilar. Maktablar bunda ta'lim tarbiyani beradi. Biz barcha ko'rmaymiz bu ta'limlarga. Shuna tarix o'tgan mashhur odamlarimizni, olimlarimizni, ulamolarimizni, mutafakkirlarimizni, qahramonlarimizni biz bolalarga so'zlab turishimiz kerak bo'ladi.
Sizin uyuңuzda çokum benim karşımda 100% desem eşit eteme, hiç olmaganda 50% kitap buluş gerek. Bu şartda iş görmekten bulmaydı. Hiç olmaganda bir ayda birer kitap dedi, 30 koyluk ya 20 koyluk bir kitap. 2 ayda olsun bir kitap ne? Hep koysak, bizden ballarımız aç kitapta silah oynasın İsa. İşçideki resimlerini kötü İsa. Aşağıdaki yazıcının resimini kötü İsa. İşçideki kısım resimlerini kötü İsa. Bu şimdi talim terbiye. Bir vaxtlarda kaç tane bir çetelden bana ekspedisiya beribdi. Berip bir balaga bir injilni beribdi da. Injilni bergandan keyin u olibdi. Olgandan keyin chetellikdan balık so'rabdi uni. Zadabi qiziq kelsa bu injilning bu Uyg'ur tilida bo'lmasa, u tushunmagan injilni inani bersan sen nima etmasa u o'qimasa uni. Kesa ahmoq kelsa balam debdi u. Men uni o'qimasam chetellik bergancha deb qarab, bu muqal shunda chiroyli bunun keldi. Güzel bo'yab sürkürüp uyga ekirib qo'ydi buni. Mayli ko'rmaydi buni bu ko'rmay o'tayotganimiz buni endi. Shundan bunun balası olur deydi. Bu balası bunu kaldırdı deydi. Öyle geçer, belli ölç geçerdi, yaşı öyle oturandı. Sonra balası nispetten bu dadısından kalkan nersi bulur deydi. Hem o nevresi nispetten de boğustan kalkan nersi bulur deydi. Çokun bunun nevresiyle bağlı vakti bu İncil'ini kürer eden seviyeyi iyi bulunan zaman ki bu. Sonra bu dadamdan kalkan, duamdan kalkan nersi gelip eğitim alınıp, sonra bunu okuyaladığın bir vakti gelgende muş İncil'nin tesiri uçuratması ecipten nâkir cevap verdik. Muş oktaga 300 adamның uyida 50 parça kitap olsa 1500 parça kitap buludu deb qaraymiz endi. 1500 parça kitapda mesela her uyda mesela 2 bala olsa 600 bala oldu degan gap. 600 balaның ichida ashuni birer kitap o'qiydigan chiqib qolsa, shu kitap o'qigandan birisi bir doktor chiqib qolsa, shu doktorning sharoitidan bir noya, bir yezi kelgisi manfaat bilan bo'lmadi. Bu aniqki cho'qim manfaat qiladi. Balkim shu bola ajoyib bir bola bo'lib kelgisi. Bütün yurtda bütün bir halka nadir taraqqiyotlarni, zıt özelliklerini etkilediğin bopal bo'lishi mumkin. Sonra bir yurtning halkı xuddalika Jingamshandan chiqqan mavzu bilan bütün Jungo halkı uningki nijot topgan bo'lsa-chi, bakma bir yurtdan chiqqan bir olimi, bir qahramoni shuni bilan bir yurt shundan faxrlandi, hayajonlandi. Shundan bir yurtdan chiqqan oddan odam bütün yurtning yuzini boshlarni oldi qanday qildi, o'chib ko'rdi. Mesela ben çetelip çıktım, nereden geldin de Jungo'dan geldin desem, sen Jungoluk açı okşap etmedikken sen o de, yapma Jungoluk, benim pasportum Jungoluk dedi yazılan. Mesela sen okşamayken bu kanda ya dedi. Jungo'nun G'arbiy Shimolida Xinjiang Uyg'ur Avtonom rayoni degan bir rayon var. Men şehir Uyg'ur degan bir millatdan desem, Uyg'ur? Ben Uyg'ur degan millatdan degandan o dilemagan. Dilemegandan keyin shundan bizning bu rayonimiz Qozog'iston bilan, Qirg'iziston bilan muzar rayondan chiqildi. Pokiston, Afg'onistondan chiqilgan bir yer. Aşağıda yaşaymiz. Biz O'rta Osiyo xalqlari asosiy o'xshab ketibmiz ko'p jihatlardan. Bizning davlat tariximiz Jungo Xalq Jamhuriyati degan davlatning fuqarosiz. Kim ular millat chiqayotganda to'g'ri bizning davlatimiz ko'p millatli davlat. Biz aşağıdagi millatning